Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz BetGames kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yish tugmachasini bosib qo'ying va fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Videomiz yoqsa like bosishni ham esingizdan chiqarmang. Xullas do'stlar, bugun biz LionBet kontorasidamiz va bunda promokodimiz Stony1. Ro'yxatda o'tayotgan paytingiz promokod degan joyga Stony1 promokodini kirsangiz, sizga birinchi depozitingiz uchun 100% bonus taqdim etiladi. Va biz unga qaytamiz. Hisobimizda 1 million so'm pul bor, uni qo'ldan kelguncha albatta 2 barobardan oshirishga harakat qilib ko'ramiz. Uni yo'g'iga va'da berish yo'q. Ya'ni 2 milliondan oshirsak, normalni va to'xtatamiz. Ertaga yana video chiqadi. Indinga ham o'shlarda ishlayveramiz. Sekin 1 milliondan 500 mingdan kuniga. Davay. Boshlanishiga 7 pot 7 o'ynamaymiz. Boshlanishiga pot 7 o'ynamaymiz. Biroz pul yutqizishimiz kerak. Pot 7 natta da konsa ko'taramiz keyin. Biroz pul yutqizishimiz kerak mana bunda. Tak. Taki tak. 30 mingdan. Ketdi. Katta kazino urib qo'ymasa, hatto bu 4 kazino endi. 130 ming so'm. Yani 1 milyon 30 bin son huzurlu. 800'ge düşkünce basarız. 2 kere sent. Hayırdan bir şokun geliyor Abdullah. Has durup duruyorlar. Pauza yap. Vay devam et Hamza. Yok mayla 700'ge şurayla şunu. 700 tek sıkılalım zaten. Qotma. Bo'ldi, oxirgisi mana shu. Bersa berdi, bermasa chiqamiz. Bergani yo'q va chiqamiz. Lekin o'ynashga harakat qilamiz. 1 million 300 ming so'm yutishimiz kerak. Lekin bu qotyapti. Ну давай, рисковат qilsanglar arziydi. Sababi 7 chiqib berish kerak, daha yutqizgandan keyin. Yetti yaxshi. 1 yaxshi. 1 2 3 4 va 5 ta bor. Yo'q ekan. Bitta da yaxshi. Ketdi yana. Biroz ikkita yutuq yana. Ikkita yutuqimiz kerak. Yaxshi. Bitta yutuq kerak. Yaxshi. 1 million 218 ming so'm. Nu davay, mana ham qilib ko'ramiz, ha. Bu hozir pot etdi natosidan 518 ming so'm yutdik. Normalmi? Bunda 20 mingdan bo'lsamiz. Ketdi. 10 kaysin chotki mana mana shunday yutuqlar bo'lib tursa foyda ham kirib ketaverasizlar. Davay. 50 kaysin suka 1 million urdik. Tez chiqdik. 3ta 5. 3'te 5 normal ya. Kayf qiladigan yani joy. Lekin 20 mingga berdi-da bula. Xo'p. Vaqtimiz 3 minut. Yoki bot yetdi nat bo'lsamiz. Bizaga 200 ming so'm pul kerak. 200 ga 2 ming so'm. 100 ming so'mdan bo'lsamiz. Sekin ko'taramiz, ha. 100 mingni bitta bosib qo'ygandan ko'ra sekin ko'targanimiz yaxshiroq. Yaxshi, mana 3'te ve 4'te de yok ve 5'te de yok ve Dagon 50 binden var. 3'te de yok. Dagon 100 binden. 3'te de yok. 1 yipat. Yedik mi? Malatsi. Malatsi. 3 milyon 113 bin. Yap buluşum gelemez. Chotki reis azartga berilib qoldik, berilib ketib qoldik. Normalni pulga tushgandik, 1 millionga tushib qo'ygandik, 3 million 100 bilan chiqdik normalni. Chotki o'zimga yoqdi, normalni. Juda ham adrenalin bo'lib ketdi вообще. Bu. Так, 2 millionga va'da bergandik, 3 million so'm qildik. Mana videomiz yoqqan bo'lsa albatta likeni bosib, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Promokodimiz Stony1 ro'yxatda o'tishdan oldin deb o'tayotgan paytingiz promokod degan joyi bor. O'sha joyga katta harflar bilan Stony1 desanglar bo'ldi, boshqa narsa kerak emas. Va depozit qilgan paytingizda 100 ming so'mmi, 200 ming so'm, 500 ming so'mmi to'lasanglar 100 ming so'mni 100% bonus
tasha beriladi. Ya'ni 100 000 so'm, 100 ming so'm tashladingiz va yana plus 100 ming so'm hisobingizga kelib tushadi. Ha. Videomiz shu joyda tugaydi. Agarda savollaringiz bo'lsa yoki tushunmagan joylaringiz bo'lsa, bemalol kommentariyada yoki da Telegram orqali yozib, muammoingiz bo'lsa yozishlaringiz ham mumkin. Bemalol qanaqadir tushunmagan joylaringiz bo'lsa yozishlaringiz ham mumkin. O'zim shaxsan yordam berishga javob berib, yordam berishga harakat qilaman. Qo'ldan kelguncha albatta. Siz Betkeyimiz kanalida bo'ldingiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.